bugun eng ko'p berilgan savollarga javob beramiz elektro mototsikldan qanaqa foydalanish kerak videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar xullas elektro mototsikldan birinchi o'rinda akkumulyatorga ahamiyat berish kerak chunki akkumulyatori eng qimmat narsasi ho'p akkumulyatorni to'g'ri zaryadlash uchun iloji boricha zaryadkasini tugatib qo'yish kerak bitta o'n besh foiz qolganini qo'yish kerak va to'lgandan keyin сразi olish kerak chunki ko'pchilik ozgina besh kilometr yurib ham zaradkga qo'yib qo'yadi bunaqa holatlarda akkumulyator goмкасi ancha pasayib ketadi и tog'lgandan keyin сразу uzish kerak chunki akkumulyator ko'p zaryadkada qolib ketsa akkumulyator chiqib ketishi mumkin buni har bitta akkumulyatori narxi yetti yuz ming so'mdan oltita ho'p qirq besh ampelidan oltita qo'yganmiz bunga arzon turmaydi ikkinchi ahamiyat beradigan narsa bu motor motor umlatdan keyin ikkinchi o'rin turadi qimmatligi bo'yicha buni ko'pchilik karcherni yuvib qo'yadi chunki motorni atroflari germetikalangan bo'ladi bunaqa holatlarda karcher napor bilan germetikani ochib yuborish mumkin shunaqa holatlarda motor kuyishiga olib keladi ho'p ikkinchi o'rinda buni miyasi bor miyasi bu joyda joylashilgan bunga ham suv tegsa suv kirsa и karcher urilsa miya kuyishiga olib keladi shu uchta narsasi bor buni eng qimmat narsa birinchi o'rinda akkumulyator motor miya xo'p shunaqa holatlarda bir paqir suv bilan yuvib qo'ysanglar ham bo'ladi buni i shlankada yuvsanglar ham bo'ladi chunki shilankada napor bo'lmaydi bemalol qo'rqmasdan yuvsanlar ham bo'ladi i keyin hamma shtekellari işte, farada joylashgan bo'ladi ko'rishiglar mumkin bu yergaam suv kirmashi kerak chunki oralaridan suv kirgandan keyin замекание bo'ladi faralari signallari i kerak bo'lsa mototsikl yurmaylar qoladi xullas endi minishdagi nimalarga kelamiz qaranglar zavod qildinglar mototsiklni birinchi skorostda sekin qo'zg'alish kerak mana gazni qancha oxirigada bossanglar mototsikl shuncha tez qo'zg'alib ketadi shuning uchun gazni sekin bosish kerak i skorostni pastroqga qo'yib olish kerak agar baland skorosa qo'yib gazni oxiricha bosib yuborsanglar motosikl joyidan tezda qo'zg'alib ketadi xullas ko'rishinglar mumkin iloji boricha elektro mototsikl и skuter поlный nima boshqarayotganidan qat'iy nazar old tormozni kamroq ishlatish kerak chunki old tormoz bitta bosganinglardan keyin sanjiri skuter shu sababli iloji boricha orqa tormozni ishlatgan yaxshi xullas videoimiz foydali bo'lgan bo'lsa layk like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar bundan da qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun armada motors profiliga obuna bo'lib qo'yasizlar salomat bo'lasizlar